Yoshlarning biznes tashabbuslari va yangi loyihalarni ro'yobga chiqarishga ko'maklashish maqsadida tajribali tadbirkorlar bilan ochiq muloqotlar tashkil etilmoqda. Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi hamda Yoshlar ishlari agentligi tashabbusi bilan Sirdaryoda o'tkazilgan biznes marafondan muxbirimiz lavha tayyorlagan. Viloyat musiqali drama teatri binosida tadbirkorlikka qiziquvchi yoshlar bilan uchrashuv tashkil etildi. Unda biznes sohasida katta marralarni qo'lga kiritgan yirik tadbirkorlar va yoshlar o'rtasida motivatsion trening o'tkazildi. Asosiy urg'uni o'sha kapital, ya'ni kredit olish mablag'ga emas, balkim mablag'ni to'g'ri sarflashga o'rgatish. Ya'ni qanday qilib biznes g'oyasini shakllantirish. Nima muammoni yechadi bu biznes? Jamiyatga qanday foydasi keladi? Umuman u yoshimizdan qanaqa tadbirkorlik, misol uchun fazilatlari, bilimi talab qilinishini mana shu biznes marafonda muvaffaqiyatli tadbirkorlar yoshligi tushuntirib berishyapti. Shu kunning o'zida Xovos tumanidagi temir yo'lchilar madaniyat saroyida ham ana shunday samimiy muloqot tashkil etildi. Jarayon davomida yosh tadbirkorlar tomonidan biznes rejalarini tayyorlash hamda tadbirkorlikni boshlash uchun nimalar qilish kerakligi haqida tushunchalar berildi. Shuningdek, ishtirokchilar biznesni rivojlantirishda qo'l keladigan dunyodagi ilg'or tajriba va zamonaviy vositalar bilan yaqindan tanishtirildi. Shuni ayta olishim mumkinki, faqatgina biznes uchun pul kerak emasligini yoki biznes uchun faqatgina bilim kerak emasligini emas, balki biznes uchun avvalo til bilish kerakligini, biznes uchun avvalo insonni shaxs sifatida shakllangan bo'lishi, o'zini tadbirkor sifatida tavakkal qila olish qobiliyatiga ega bo'lish kerakligini angladim. Marafonning ikkinchi qismi doirasida bo'lib o'tgan muvaffaqiyatga erishish sirlari mavzusidagi treningda qatnashchilar tadbirkorlik hamda biznes bo'yicha bilimlarini savol-javoblar orqali oshirdilar.